Assalomu alaykum. Dunyo xabarlari bilan studiyada Shahnoza Qurbonboyeva. Bugun dasturimizda. Husiylar Qizil dengizda AQSh kemasiga hujum qildi. Slovakiya bosh vaziri G'arbning Ukraina bo'yicha strategiyasini muvaffaqiyatsiz deb atadi. Yevropa ittifoqi Ukrainaga 1 million snaryad yetkazib berish niyatida. Ukrainaga yuborilishi kerak bo'lgan qurollar Isroilga berilyaptimi? Kim Chen In Janubiy Koreyani butunlay yo'q qilish bilan tahdid qildi. Eron Rossiya uchun yangi dron modelini yaratdi. Yamanning shimoliy va markaziy qismini boshqaradigan Ansor Alloh Husiylar harakati Qizil dengizda ilk bor AQSh kemasiga hujum uyushtirdi. Bu haqda RIA Novosti xabar berdi. AQSh harbiy dengiz kuchlari 31-dekabr kuni Husiylarga hujum qilgandan keyin Yaman Husiylari Qizil dengizda AQSh kemasiga birinchi hujumni amalga oshirgan. Yaman qurolli kuchlarining dengiz kuchlari, raketa kuchlari va dron aviatsiyasi ko'p sonli ballistik va kemaga qarshi raketa dronlardan foydalangan holda qo'shma harbiy operatsiya o'tkazdi va sionistik tuzumning kemalarini qo'llab-quvvatlaydigan Amerika kemasiga zarba berdi, deydi Husiylar qurolli kuchlari vakili Yahyo Sariya. Uning so'zlariga ko'ra, mazkur operatsiya 31-dekabr kuni Amerika kuchlari tomonidan uyushtirilgan hujumga birinchi javob bo'ldi. Yaman qurolli kuchlari mamlakatimiz, xalqimiz va millatimizni qonuniy himoya qilish huquqi doirasida barcha dushman tahdidlariga javob berishdan tortinmaydi, deb ta'kidladi Husiy qurolli kuchlari vakili. Ta'kidlanishicha, Yaman qurolli kuchlari G'azo sektoridagi blokada bekor qilinmagunga qadar Arab va Qizil dengizlardagi bosib olingan Falastin portlariga yo'l olgan Isroil yoki Isroil bilan bog'liq barcha kemalarning o'tishiga to'sqinlik qilishda davom etadi. Slovakiya bosh vaziri Robert Fico G'arb davlatlarining Ukrainaga yordam berish strategiyasini muvaffaqiyatsiz deb atadi. G'arbning Rossiyadagi vaziyatni qayta-qayta noto'g'ri baholagani hayratlanarli. Rossiya iqtisodiyoti ham, Rossiya valyutasi ham qulagani yo'q. Rossiyaga qarshi sanksiyalar bu ulkan davlatning ichki salohiyatini o'zini-o'zi ta'minlash darajasini oshirmoqda. Rossiya energetika gigantlari Xitoy va Hindistonga rekord darajada energiya yetkazib bermoqda, dedi Fico Slovakiyaning Pravda nashri uchun bergan intervyusi chog'ida. Bosh vazir o'tochishni to'xtatish va muzokaralar o'tkazishga chaqirdi. Xavfsizlik kafolatlari Rossiyaga ham, Ukrainaga ham kerak. 2022 yil boshida G'arb o't ochishni to'xtatish jarayoniga barcha mumkin bo'lgan sa'y-harakatlarni sarflamasdan katta xatoga yo'l qo'ygan, dedi Slovakiya bosh vaziri. 2023 yil dekabr oyi oxirida New York Times gazetasi Rossiya va G'arb rasmiylariga tayanib, Rossiya prezidenti Vladimir Putin vositachilar orqali Ukraina bilan muzokaralarni boshlash va sulh tuzishga tayyorligini bildirayotganini yozgan edi. O'sha oyda Politika nashri AQSh prezidenti Joe Biden ma'muriyati Ukraina bo'yicha o'z strategiyasini maxfiy ravishda o'zgartirayotgani, Rossiya ustidan to'liq g'alaba maqsadidan uzoqlashayotgani va urushni tugatish bo'yicha mumkin bo'lgan muzokaralarda Kiyev pozitsiyasini yaxshilashga e'tibor qaratayotgani haqida ham ma'lum qilgan. Yevropa ittifoqi davlatlari joriy yilning mart yoki apreliga qadar Ukrainaga 1 million artilleriya o'q-dorilarini yetkazib berish bo'yicha o'z majburiyatlarini bajara oladi. Bu haqda Yevropaning ichki bozor bo'yicha komissari Terri Breton ma'lum qildi. Men shuni ishonch bilan aytmoqchimanki, biz o'z majburiyatlarimizni bajaramiz, dedi Yevropa komissari. Uning so'zlariga ko'ra, mart oyi oxirigacha Ukrainaga 1 million o'q-dori yetkazib berishning amalda imkoni bor. Shu maqsadda Yevropa komissari Yevropa ittifoqi davlatlarini boshqa davlatlarga qurol eksportini kamaytirish va harbiy sanoat kompleksidagi kompaniyalarga bosim o'tkazishga chaqirdi. Uning prognozlariga ko'ra, Yevropa ittifoqi 2 yil ichida qurol ishlab chiqarish bo'yicha Rossiyaga yetib olishi mumkin. Ukrainaga AQShdan keyin ikkinchi yirik qurol yetkazib beruvchi davlat bu Germaniya hisoblanadi. Dekabr oyi boshida Germaniya mudofaa vazirligi rahbari Boris Pistorius Ukrainaga qurol yetkazib berishda kechikishlar mavjudligini tasdiqladi. Ammo mudofaa sanoati ishlab chiqarishni oshirayotganiga ishontirdi.
Gazo sektoridagi Isroil va Hamas o'rtasidagi urush Ukrainaga g'arb davlatlarining qurol-yarog' bilan yordam berishiga salbiy ta'sir ko'rsatdi. Bu fikrni Ukrainaning Turkiyadagi elchisi Vasiliy Badnar turk ommaviy axborot vositalariga bergan intervyusi chog'ida bildirdi. Elchining qayd etishicha, Ukrainaga berilishi rejalashtirilgan qurollar Isroilga yuborilmoqda. Ukrainaga yordam ko'rsatishga salbiy ta'sir qiluvchi omil esa g'arb mamlakatlaridagi ichki siyosiy dinamikadir. Bunday dinamikaga misol sifatida u AQShda bo'lib o'tayotgan prezidentlik saylovlari, Vengriya va Slovakiya hukumatlarining pozitsiyasini va Polsha chegarasidagi fermerlar tomonidan Ukraina yuk mashinalarining to'sib qo'yilganini keltirdi. Elchining so'zlariga ko'ra, Rossiya Federatsiyasi Ukraina bilan emas, G'arb va NATO bilan urushyapmiz deb hisoblamoqda. Janubiy Koreya Shimoliy Koreyaga qarshi kuch ishlatsa, Shimoliy Koreya uni butunlay yo'q qiladi dedi Shimoliy Koreya yetakchisi Kim Chen In mudofaa zavodiga tashrifi paytida. Uning so'zlarini Koreya Markaziy axborot agentligi ma'lum qilgan. Janubiy Koreya hukumati qariyb 80 yil davomida Shimoliy Koreya rejimi va tizimini ag'darishga qaratilgan qarama-qarshilik siyosatiga amal qilib keldi, dedi Shimoliy Koreya rahbari. Kim Chen In Janubiy Koreyani dushman davlat hisoblashini aytdi. Uning so'zlariga ko'ra, Shimoliy Koreya ushbu muqarrar voqelikni tan olishi va tegishli javob berishi kerak. Mamlakat o'zining mudofaa va tiyib turish kuchlarini mustahkamlashga ustuvor ahamiyat berishi zarur, dedi Kim Chen In. U hujum sodir bo'lsa, ikkilanmagan holda Janubiy Koreyani butunlay yo'q qilish uchun mamlakatda mavjud bo'lgan barcha vosita va kuchlarni safarbar qilishga tayyorligini ta'kidladi. Eron Rossiya foydalanishi mumkin bo'lgan Shahid 107 kamikadze hujumchi dronining yangi versiyasini ishlab chiqdi. Bu haqda xavfsizlik manbalariga tayangan holda Sky News xabar bermoqda. Yangi qurilma portlovchi va razvedkachi dron sifatida tasvirlangan bo'lib, ehtimol jangovar nishonlarni qidirish texnologiyasi bilan jihozlangan. Maxsus ishlab chiqilgan dronning bir nechta birliklari Rossiyaga qiymati 2 million dollardan ortiq bo'lgan kelishuv doirasida taklif qilingan bo'lishi mumkin. Yangi dron Shahid 101 oilasiga tegishlidir. Taxminan 2,5 metr uzunlikdagi va qanoti 3 metrga kengaygan dronni transportdan uchirish mumkin. Ushbu dron 1500 km radiusni qamrab olishi taxmin qilinmoqda. U video uzatish imkoniga ega radioelektron qurilma bilan jihozlangan. Bunday razvedka imkoniyatlari unga front chizig'ida boshqa dronlar yoki qurol tizimlarini aniqlashda yordam beradi. Eron xavfsizlik kuchlari Eronning markaziy qismidagi aviabazada Rossiya harbiylari ishtirokida sinovlar o'tkazgani ma'lum bo'ldi. Bu sizga yetkazmoqchi bo'lgan so'nggi xabarimiz edi. Voqealar rivojini esa daryo orqali kuzatib boring. Salomat bo'ling.